Hammaga salom do'stlar. BX Vazir Kiz kanali va men Aliyman doimgidek. Bu qaro qisqasi navbatdagi savolimiz, o'sha 5 dollarlik savolimiz. Nima uchun odamlar, odamzod bunchalik ko'p orzu qiladi? Deylik, bir orzusiga erishadi va orzusiga erishgandan keyin boshqa narsani xohlaydi. Qisqasi, nima uchun odamlar tinimsiz, ya'ni cheksiz orzu qiladi? Navbatdagi videoda ko'rishguncha do'stlar. Xayr, salomat bo'linglar.